Allo. Ha? Allo, assalomu alaykum, Tamaraxon onajonim. Assalomu alaykum. Onajonim, bugungi shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Ilohim, umringiz uzoq, martabangiz baland bo'lsin, onajonim. Rahmat, rahmat. Onajonim, sizni bezovta qilmadimmi? Yo'q. Bezovta qilgan bo'lsam uzr, so'zim boshida o'zimni tanishtirsam, tabrik loyihasidan Shahloxon bo'laman, onajonim. Ha, yaxshimisiz, yaxshimisiz? Shukur, rahmat, onajon, boringizga shukur, onajonim. Sizni bugungi kun bilan yaqin oila a'zolaringiz nomidan jannat eshiklarining kalitlari bo'lmish farzandlaringiz Sayyoraxon, Dilnozaxon, Xosiyatxon, Shirinoy, Islombek, o'g'lingiz, keliningiz Soliyajon nomidan va nabiralaringiz Muhammadjon, Madinaxon, Muxlisaxon, O'g'iloy, Zuhroxon, Jahongir, Fazliddin, Sofinur nomidan chin qalbdan tabriklaymiz, onajonim. Rahmat katta. Onajonim, sizni tabriklash uchun bizga bitta maktub yo'llashgan. Taxmin qilib ko'ra olasizmi, bu kim bo'lishi mumkin? Kim bo'lishi mumkin, ne bileyim, bilmasam kim bo'lishi. Aha, onajonim, men sizga keling yordamlashaman. Bu farzandlaringiz orasidan kim bo'lishi mumkin? Hammasi chiqaydi, biri kim, birisini aytishim nima anaqa? Ha, onajonim, bu sizni jondan aziz farzandlaringiz bo'lmish Sayyoraxon onajonimiz, opajonimiz nomidan sizga muborakbod qilyapmiz. Onajonim, ularning baxtiga hamisha sog' bo'ling, duolar qilishdan charchamang, onajon. Sizga shu tabrikimiz bor, shuni qabul qilib ola olasizmi, onajonim? Mayli. Assalomu alaykum, onajonim. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Onajonim, ko'zlarim nuri, jannatim onam. Allohim umringizni uzoq qilsin. Baxtimizga doimo sog' omon bo'ling. Haj safarlariga borib hoji ona, hoji maqomiga sazovor bo'ling. Chunki siz bu maqomga loyiqsiz, onajonim. Onajonim, men sizni juda yaxshi ko'raman. Allohim meni sizdek ona bilan siylagan ekan, Allohimga ming bora shukrlar aytaman. Siz tufayli, menga bergan mehringiz tufayli hech kimni onasiga qarab mening onam ham shunday bo'lsa deya havas qilmadim. Siz men uchun bir dunyosiz, onajon. Meni siz kabi hech kim yaxshi ko'ra olmaydi. Boshimdagi tojimsiz, go'zal mehribonim, jannatim onam. Farzandlarim hech kimdan kam bo'lmasin deya kechani kecha, kunduzni kunduz demay, tinim bilmay bizni halol luqma bilan ulg'aytirganingiz uchun sizdan minnatdorman, onajonim. Sizdan jannat qarzim bor, ona. Ilohim baxtimizga doim sog' omon bo'ling. Sizni juda yaxshi ko'raman. Qizingiz Sayyoraxon debdilar, onajon. Rahmat. Onajonim, sizga atalgan she'rimiz ham bor edi. O'qib bersam maylimi, onajon? Mayli. Duolaringiz bizlarga qo'rg'on, bolam deysiz hamisha har on, xonadonim sizla charog'on, boringizga shukur, onajon. Betob bo'lsam tepamda giryon, yig'lasam gar qalbingiz vayron, yaratasiz har nega imkon, boringizga shukur, onajon. Siz bor doim ko'nglim xotirjam, qalbda butun shodliklari jam, ostonamga yig'lam yo'lamaydi g'am, boringizga shukur, onajon. Bog'i Eram onamni guliga yetolmaydi, sochlarini silagan qo'liga yetolmaydi. Agar dunyo boyliklari boshimdan sochsa ham, otamni topgan 3-4 so'm puliga yetolmaydi. Agar dunyo shoirlari men uchun she'r yozsa ham, keldingmi qizim degan so'ziga yetolmaydi. Siz baxtim yo'liga nur sochgan onamsiz, men uchun uyqusi qochgan onamsiz. Siz aslida bosiq, sokin ayolsiz, lekin meni desa tog' oshgan ayolsiz. Dunyoda hech narsadan qo'rqmagan, biroq farzandlar baxtsizligidan qo'rqqan onamsiz. Biroq meni baxtli, baxtiyor inson, chunki meni baxtli qilib tuqqan ayolsiz. Bularning barchasi siz uchun maxsus Sayyoraxon opajonimiz nomidan bo'ladi, onajonim. Rahmat katta. Ayni damda suhbatimiz yozib olinmoqda, onajonim. Farzandlaringizga bo'lgan dil izhorlaringizni tilab olishingiz mumkin. Rahmat katta hammasiga. Hamma aytib turgan gaplari to'g'ri bunday qaraganda. Har bir ana, har bir ota farzand uchun yuguradi, farzand uchun shu kerak kelsa jonini ham tikadi-ku. Ava. Sizlarim ham uzoq umr ko'rsin, baxtli bo'lsin, qo'shganlari bilan qo'sha qarisin, farzandlarini rohatini ko'rsin, farzandlari o'qimishli bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, prezidentimiz omon bo'lsin, shunday yaxshi nimalarni yaratib bergan bizlarga. Ilohim, ilohim, mashalloh, onajonim. Siz ham sog'lik, omonlik tilayman. Rahmat, onajonim. Sog' yuring, Xudoyim. Rahmat, onajonim, yana. Toping. Rahmat, onajonim, umringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz baxtiga hamisha sog' omon bo'ling, yuzingizdan kulgu tabassum hech qachon arimasin, shirindan shakar nabiralaringizni to'ylarida ham o'zingiz bosh qosh bo'lib yurgaysiz, onajonim. Rahmat, rahmat. Yana bir bora shukrona kuningiz qutlug' bo'lsin, tug'ilgan kuningizni yaxshi kayfiyatda o'tkazishingizni tilab qilamiz, onajonim. Rahmat katta, rahmat. Bo'pti, mayli, rahmat, onajonim, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Onajonim, ko'zlaringdan nur bo'lardim, mehribonim, yo'llaringda gul.